assalomu alaykum do'stlar e, bugun sizlar bilan e, bu anavi ya'ni ko'rsatishga ishlatilinadigan e, so'zlarni o'rganamiz ingliz tilida qanaqa aytiladi shu so'zlar ya'ni ko'rsatish mana yani birinchi e, to'rtta ko'rsatish bor ingliz tilida birinchisi mana yani this ya'ni bu degani ikkinchisi zet anavi degani bu ikkalasi birliklarga ishlatiladi ya'ni bitta dona E, narsalarga endi bu ikkinchisi uchinchisi e, zhis bu bular degani zuz bo'lsa ana ular. bu ikkalasi bo'lsa alohida ko'pliklarga ya'ni bittadan ko'p narsalarga nisbatan ishlatiladi mana mana bu yerda ham sxema qilib chizib qo'ygan bunaqa sxema qilib chiza olsanglar bo'ladi juda ham qulay e, o'rganishingizga, esda qolishga. mana singular e, birlik degani mana birlik mana mana shu thi ze ikkalasi birlik A plural ko'plik this zus. mana 4 ta dona juda juda oson endi boshqa anaqalarda tillarda bilmadim-ku, lekin a, arab tilida juda <laughs> ko'p bular to'g'risi ikkilikga ham etasilar. uchlikga keyin женский rodga, мужской rodga abetda bo'lsa mana 4 ta dona Mana here yani bu yaqinga nisbatan aytasizlar ya'ni yaqinga nisbatan mana bu tzis bilan this bu yaqin narsalarga uh, there bu uzoq narsalarga deyapti that bilan hu uzoq narsalarga nisbatan ishlatiladi misol uchun mana endi misollarda ko'ramiz a this book yoningizda turgan kitobga nisbatan sizlarda yaqiningizda bo'lsa mana here close deb Yaqiningizda yoningizda de bo'lsa bu kitob deb thii ishlatasizlar bu kitob endi uzoqroqda bo'lsa sizlardan mana yaqin bo'lmasa not close deyapti there nariroqda bo'lsa that book deysizlar anavi kitob deysizlar tushunarli bu hozir birliklarga ya'ni bitta kitobga nisbatan aytyapti endi ko'proq bo'lsa kitoblar shu yaqindagi kitoblarga books bu kitoblar uzoqdagi kitoblarga nisbatan bo'lsa zus books ya'ni anavi kitoblar deysizlar tushunarli bo'ldi manimcha hop hmm. ya'ni asosiy farq bu yerda this bu zat anavi yaqin uzoq hozir birliklarni aytdim endi ko'plikga zis bular yaqinga zuz ana bular endi uzoqqa bo'ldi bu endi mana bu yerda gaplarda qo'llanilishini ko'rsatyapti demonstrative pron ya'ni ko'rsatish olmoshi bu olmosh o'zi olmosh bular singular mana birlik holatda is a red pen ya'ni bu qizil qalam endi uh, these are blue pens bular ko'k um, ya'ni uh, ruchkalar uzr uzrsn adashdim adashdim e, doim o'zi adashtirardim pen bilan pensilni ruchkalar xullas bular ko'k ruchkalar bo'ldi endi mana fe'l bilan kelishini aytyapti misol uchun buni xohlayman desanglar buni olishni xohlayman desanglar i want this deysizlar buni xohlayman bu yerda misol uchun savol formasida keltiryapti do you want this ya'ni buni xohlaysanmi deyapti yoki o'lmas aytaar bo'ladi i want to get this men buni olishni xohlayman i want to learn this men buni o'rganishni xohlayman Ko'rdingizmi? mana shunaqa qilib ishlatib ketaverasizlar bu ko'p joylarda ishlatiladi именно nimadir narsalarga nisbatan ishlatilishilar shart emas bu misol uchun bilimga bilimni o'rganishga nisbatan ham ishlataverasizlar va shunga o'xshash misol ikkinchisi bu ya'ni adjective holatda kelyapti sifat mana misol uchun this pen is red. bu ruchka qizil ya'ni bu ruchka deb o'sha ruchkani как sifatlayapti de. bu deb ko'rsatib aytyapti are blue bu ruchkalar ko'k deb aytyapti de de. ya'ni bu gap holatda kelishi mana ikki xil gap holatda kelyapti Shunday aytib This is a red pen deb bu qizil qalam deb ko'rsatib ketayapti-da. De. ikkinchi formasini ko'rsanglar this pen de de. Is red bu qalam qizil Yani, de, farkabar, dir deyapti ya'ni o'zbekchada mana shunaqa farqi bor dir degani mana mana bo'ladi. Qizil dir bo'lsa misol ma uchun o'zbekchada yozinglar. qizil dir mana mana shu qo'shimcha qizil dir mana mana menga to'g'ri keladi this pen is red redga to'g'ri keladi endi bu qizil qalam desanglar iis a red pen deb mana ma au ishlatasizlar ya'ni ikkalasi ikki xil ko'rinishi farqi um, lekin ma'no deyarli bir xil ho'p do'stlar shunaqa qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi hammanglarga o'qishinglarga rivoj sog'